Xudo mehribon, yana xatoimizga yarasha jazo bermaydi Alloh, ya'ni mehribon zot. Mana bomdod o'qimaganlar nonushta qildilarmi? To'g'rimi? Bomdod o'qimagan odam mantiq olsa nonushta qilmasligi kerak, rizq berilmasligi kerak. Shepta aytganini qilmagan odamga oylik berilmaydi. Bizim Mavloyimiz, xo'jayinimiz kim? Allohmi? Nechta Allohni aytganini qilmayapmiz? Nechta Allohni qilma degan ishini qilib yuribmiz? Qani kislorodimizni qisib berdimi Alloh? Ba'zi birlar bor, kislorodni qisib beraman deb. Hech kimga bas, sizni kislorodingizni qisib berish. Xotirjam bo'ling. Yo'q qilib yuboraman, urug'ingni quritib yuboraman deganda umuman cho'chimang. Aka, bir quriting ko'raylik deng. Maza qilaylik shuni ko'rib deng. Bandasiga bas, agar Alloh xohlamasa, yina uchun ziyon yetkazolmaydi. Allohga suyanishni bilish kerak. U gapiraveradi, quritib yuboraman, yo'q qilib yuboraman. Agar bizni xohishimiz, aytgan gapimiz bo'laverganda, bilasizmi, hozir Fir'avn tirik bo'lishi.